Aka, keyin telefon ko'raman. Alle. Ne zanneni beryapsan, qo'rqyapsanmi? Qo'ygan o'rtoq, серьезный odamga urush qilyapti. Давай ketdik, qilib yurgan ishimiz-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefon olsam bo'ladimi? Счёт im o'chib qolibdi. Aka, sigaret chekmaysizmi? Sigaretdan yonma bo'ladi. Sigaret chekaman, aka. Bu yerda mahallangizmi bu yer? Ana o'rtog'ing qani? Okey, men u bolani tanimayman. Siz oldingizga qanday kelgan bo'lsa, meni ham oldimga shunday keldi. Erkakmisanlar o'zi? Okey, erkakcha gap. Men u bolani tanimayman. Yomon qaytadi lekin. Okey, nimalar deb tashlayapsiz? Nima qaytadi? Bugun menga qaytdi. Bir kun qarab turlaring, sanlarga ham qaytadi. Qo'y uka, o'sha telefon sanlarga men roziman. Hammaga yolg'on, endi kimga aytsam ekan dardim. Odamlar sog'lom bo'lsa ham kasalman.